O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksi bilan giyohvandlik vositalari va ularning analoglariga bog'liq jinoyatlar ham ta'qib qilinadi. Narkotik moddalarning o'rnini bosuvchi bunday muqobillar esa kimyoviy tuzilishi va xossalariga ko'ra giyohvandlik vositalariga o'xshash bo'lgan. Ular singari inson ruhiyatiga faol ta'sir etadigan, kelib chiqishi sintetik yoki tabiiy moddalardir. Lirika va tramadol kabi dori vositalari ham shular jumlasidan. Afsuski, ko'cha-ko'yda ba'zan esa dorixonalarda psixofol dori vositalarini yashirin tarzda sotish bilan bog'liq holatlar uchrab turibdi. Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan Toshkent shahrining Murobod tumani Fitrat ko'chasida joylashgan Arastu mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli dorixonada o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbir natijasida ushbu dorixona mudiri 1971-yilda tug'ilgan Anvar Jabborov 2 dona Gapin kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasini 1979-yilda tug'ilgan Roman Eshonxo'jayevga sotayotgan vaqtida qo'lga tushdi. Dorixonadan 275 dona Lirika, 181 dona Regapin va 75 dona Tropikamid dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. Hozirda holat yuzasidan manbasini aniqlashga qaratilgan tezkor ishlar davom ettirilmoqda. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, vazirlik xodimlari tomonidan o'tgan 9 oy davomida 4360 ta jinoyat fosh etilgan bo'lib, jinoyatchi 25 kilogramdan ortiq psixotrop moddalar, sintetik va tarkibida giyohvandlik vositalari bo'lgan dori-darmonlar olingan. Bu boradagi tadbirlar joylarda davom etayapti.